Doniyor aka, pritsep bilan muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Qanday bo'ldi jarayon? Закон hammasi ko'ngildagidek, biza kutganday. Navoiydan Doniyor akamiz tashrif buyurganlar. Navoiy shahriga juda ham ko'p bunaqa yarim tirkamalardan sotdik. Sizga aynan nima sabab bo'ldi bizani pritsepni tanlashga? Qulay, ixcham, taralari yaxshi, sifat yaxshi. Har taraflama bizaga ma'qul kelgani uchun shuni tanladik. Bungacha ham bir aylanib, u yoq bu yoq ko'rib, so'rab surishtirdingizmi? Ha, ko'p joylarni ko'rib, solishtirdik, boshqa. Eng ustun tomon nimada ekan? Har taraflama Tarasi bizaga yengil ma'qul, misol. Tarasi, kubaturasi har taraflama bizaga ma'qul kelgani uchun shunga to'xtadik biz oxiri. Sistemasi, disko, misol, Gap yo'q. O'tga подушка. O'sha tomonlari. Nima ishlarga ishlatasiz? Mijozlarga ham qiziq, olmoqchi bo'lganlarga. Universal, Universal, a? Universal. Aka, gazini bering. Sog' bo'ling. Omadingiz bersin. Rahmat Zapadishkada sizlar uchun yangilik qilishda to'xtamaymiz, aka, sizga ham muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarda xizmatingizda biza. Rovat Star yangilik qilishda to'xtamaydi. Sizlar bizani kuzatinglar, obuna bo'linglar. Yangiliklar bilan olg'a. Navoiyliklarga omad. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, aka. Katta rahmat sizlarga.